Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yana bir установка miz To'rtko'l tumanidan bo'ldi. Кухонный mebel bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'tsam, кухонный mebelimiz общий balandligi 2,5 metr, uzunasi 4 metr bo'ldi. Кухонный mebel bilan qisqacha tanishtirib o'taman sizlarni. Stollari Eronnikidan bo'ldi. Oq bilan o'rmon цвет ni aralashtirib ishladik. Ichlari ham bir 100% MDFdan bo'ldi. Chetlari 100% buqa plastik ichlari bilan birga. Shunday bo'lib chiqdi. Без ручка variantda. Shunday yaxshi мойка lardan qo'yib berdik. Кухонный mebelimiz metr 2,5 million so'm bo'ldi. Bu мойка si hisobga kirmaydi. Yaxshi мойка dan. Bonus sifatida kargo mexanizmlari qo'yib berdik. Men tortmalarim vakuumli. Ichida yana bir tortmasi bor. Qoshiq qo'yadiganlari. Yana bir bonus sifatida мусор idishlarini qo'yib, установка etib berdik. Gazlarni ulab, вытяжка larni ulab, hamma joylarini taxlab berdik. Ko'rishingiz mumkin. Kimga shunday mebellar kerak bo'lsa, o'zlarimizdan murojaat etaverasizlar. Кухонный mebelni общий bahasi qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldirasizlar. Kanalga подписаться bosib qo'ysanglar, bundan ham boshqacha mebellarni tashlab boramiz, o'tkazib bermaysizlar.